Qatlilik darajasi cheklangan, u joyga muhtoj, nogironligi bor va boquvchisini yo'qotgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash maqsadida amalga oshirilayotgan xayrli ishlar xalqimizga xos insonparvarlikning yorqin namunasidir. Aholining ana shu qatlami zamonaviy uy-joy bilan ta'minlanishi ko'plab yurtdoshlarimizning hayotiga yengillik olib kirib, yashash sharoitlari yaxshilanishiga xizmat qilmoqda. Jizzaxda ham bu kabi ezgu ishlar davom etmoqda. Muxbirimiz xabar qiladi. Birinchi guruh nogiron va ikki nafar sog'lom farzandni tarbiyalab kelayotgan Nasiba Orziqulova ko'p yillardan beri Yangiobod tumanining Julangar qishlog'ida og'ir sharoitda yashab kelgan. Jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lish istagi Nasibani ko'p og'ir sinovlar ko'chasidan olib o'tdi. Undagi sabr va shukronalik tuyg'usi bugunga kelib, oydin kechalar va farovon kunlarga almashdi. Jizzax viloyat kasaba uyushmalari kengashi homiyligida sovg'a qilingan yangi, ikki xonali zamonaviy uy bekaning armonlarini aritdi, diliga xursandchilik ulashdi. Bitta farzandim bor, ikkita farzandim, bitta farzandim nogiron, ikkinchisi ham. Epilepsiyasi bor qizimni 11 yil davomida qiynalib kelganman. Mana shu bir xonali, ikki xonali uyda mana shu ikki xo'jalik yashardik. Keyin bolalarimga havosi to'g'ri kelmadi. Keyin Jizzax viloyati Zomin tuman Kultepa qishlog'ida opamnikida 10 oy davomida turdim. Xo'jayinim topgan tutgani mana shu bansaga ketdi. Keyin mana shu qabulxonaga chiqqanimda kasaba uyushmalari kelib o'rganib chiqib, namunali uylardan, imtiyozli uylardan badallarni to'lab berishdi. Xuddi shunday uch xonali uyning barcha to'lovlari viloyat kasaba uyushmalari kengashi tomonidan 100% to'lanib, shu hududda yashovchi Ergashoy Islomovaga taqdim etilganligi uning kelajakda nogironligi bor farzandlarini ma'nan sog'lom va orasida sharoitda tarbiyalashga xizmat qiladigan bo'ldi. Zomin tumanida yashovchi Muhabbat Nosirova ham saraton kasalligiga chalinib, oiladagi yana bir nogiron farzandni to'g'ri tarbiyalash uchun ularga ijtimoiy ko'mak muhim edi. Davlatimizning g'amxo'rligi bilan bu oila vakillariga ham yangi ikki xonali uy sovg'a qilindi. Xursanoy Jo'rayeva ham shu paytga qadar uch nafar farzandi bilan Zomin tumanining Xalqobod mahallasida ijarama-ijara birinchi guruh nogironi bo'lgan farzandi Mahmudjonni opichlab yashab keldi. Uning uy so'rab qilgan murojaati ham bugun o'z yechimini topdi. 5 yildan beri kvartirada qiynalib, ijarama-ijara yashaganlarimga mana Xudoga shukr, nolalarim hammasi yetdi. Rahmat hammaga. Mash bolam yurib ketsa bo'ldi, shifosini bersin shu bolam. Hayotning achchiq kunlarini boshdan o'tkazgan Lidiya Saliyeva ham bugungi kunni hech qachon unutmasa kerak. Barcha zamonaviy sharoit va qulayliklarga ega uy-joy, homiylar ko'magidagi mebellar, maishiy texnika vositalari bilan ham ta'minlangan. Muxtasar qilib aytganda, kam ko'zsiz yashash uchun sharoit yetarli. O'tgan 2018-yil hisobidan Jizzax viloyati bo'yicha jami 52 ta oila viloyat kasaba uyushmalari kengashining homiyligi asosida yangi uy-joylarga ega bo'lishdi. Iroda Obloqulova, Baxtiyor Niyozov, Jizzax yoshlar.